Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Biz bugun qizalog'imiz Odina xonga buvijonlarini tabriklarini yetkazamiz. Demak, buvijonlari ertak qahramonlarimizdan biri. Qani ko'raylikchi, buvijonlarini topa oladilarmi, yo'qmi? Demak, Halima buvijonlarini tabriklari Odina qizimizga. Mehri daryo qalbi osmon onajonlarimiz. Bizga Odina xon qizalog'imiz kerakler. Borlarmi? Sizmi Odina xon? Assalomu alaykum. Jonim qizim, shukronali onlarmi bor ya bo'lsa? Nechiga kiryapsiz xudo xolasa? Bugun tug'ilgan kuningiz? Ha. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. 100 yoshlarga kiring. Endi bugun mana shunday chiroyli tug'ilgan kunda topikchi sizni kim tabriklashi mumkin? Kim? Kim tomonidan mana shunaqa chiroyli surprizlarni uyushtirib keldik? Unam. Unajoningiz, qaysi uningiz? Halima onajoningiz nomidan tabriklaymiz. O'yinchoqlarni, yumshoq o'yinchoqlarni, o'mbaloq oshib, dumbaloq oshib o'ynab katta bo'lsin deya so'ra qilardi. Baxtingdan o'rgilay ko'zim qarog'i. Ko'zimning nurisan bog'im bahorim. Bugunim ertam, kelajagim sen. Qanchalar bermayin, berganlarim kam. Mikijon kivali yonlaridan turvali qizimizni. Bugun bilasizmi Odina bonu, sizga buvijoningiz dunyodagi barcha yaxshi niyatlarni tiladilar. Samimiy tilaklar bugun faqat Odina bonu qizim shariga bo'lsin dedilar. O'nsin, o'ssin, oliygohlarga kirsin. Buni baxtini ko'rganimda qalblarim, ko'zlarim quvonsin deya niyatlar bildirdilar. Odina bonuni onajonmisiz? Keling yonlarda. Bilasizmi? Sizni baxti kamolingizni yaratgan Allohdan sahardan shomga qadar so'rarkanlar, onajonimiz chimildiq to'ylarni ko'ring. Farzandlar ko'rsin, oliygohlarga kirsin. Olim bo'lmasa-da odam bo'lsin, izimizdan bir ko'chi iz bo'lsin, ot o'rnini bosuvchi toylar bo'lsin, xalqimizga xizmat qiladigan farzand bo'lsin. Tilagim o'chmasin yongan chirog'i, hech qachon o'chmasin yongan chirog'i. Magar chinor bo'lsa, chinorda yashasin, bevaqt uzilmasin biror yaprog'i deya bugun chiroyli niyatlarni sizga tilarkanlar, oltinday qadri baland bo'lsin deya tilla ziraklarni sovg'a qilishimizni so'radilar. Yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Bilasizmi bugun sizga buvijonni shunaqa chiroyli ta'riflab berdilar. Nechinchi sinfga o'qiyapsiz?
Birinchi sinfga o'qiydigan Odina Bonu. Bira-bira, chiroyli qilib she'rlar yodlaydi. Ona jonisini, dada jonisini ko'zlarini quvontiradi. Aluvchi o'quvchilardan biri dedilar. Qani bu joningizga atalgan tilaklaringiz bo'lsa, yodlagan she'ringiz bo'lsa aytib beringchi. Nurisan balam, bosgan izlarim, ko'rar ko'zlarim, yurar izlarim, danagidan mag'zi shirin, ana o'sha mag'zini tatini tatib turibman deya. Bugun chiroyli hayajonli niyatlarni, dunyodagi jamiki samimiy tilaklarni sizga tiladilar. Qolaversa, tug'ilgan kun dasturxonlarini bezab tursin. Odina Bonuni hayoti shirin bo'lsin. Hech qachon hayot so'qmoqlarda chalishmasin. Olim bo'lsin, huzalolar bo'lsin. Buni kamolini, iqbolini ko'rish bizga nasib etsin deya siz uchun tayyorlangan maxsus tortlarimiz bor. Demak, stolchani qo'y bersalar. Vatan mening olamsan, issiq chog'ing. Olamda yagonasan, aziz tuprog'ing. Kelajaging buyukdir, yashna doimo. Vatanim seni bugundan dunyo. Rahmat, malatsi. Vatan haqida chiroyli she'rlar aytdingiz. Vatanimizga, elimizga xizmat qiladigan ajoyib onajonga, bobojonga, buvijonga, dadajonga olqishlar olib keladigan farzand bo'ling. İlahım, şimdi siz uçağa derken tatlarımızı şampiyonlarda yakıp hızlı bir çöre kırıkçamlarla uçuralım. Çok bile likopça sançkı bir sele yine yem yakışı bulardı. Ve gelin de yoldan ışığımız. Kimki yediremiz en evvelki bulagini? Bu canımızga? Qani bu hujon? Onajonimizga yediring bo'lmasa. Qani onajonimizga? Ilk avvalgi bo'lagini onajonimizga, so'ng boshqalarimizga. Xolajonlar yediramiz. Onajon. Endi Odina Bonu shoshmay turasiz. Shu topda bir savol bergim keldi-da. Bu joningiz bugun sizga chiroyli surprizlar uyushtirdilar bildiga. Bu joningiz sog'indingizmi yo'qmi? Sog'indim. Qancha? Ko'p. Qancha ko'p? Millionta. Millionta sog'indilar. Agar davramizda bu joningiz o'zlari bo'lganda qanaqa bo'lardi tug'ilgan kuningiz? Zor. Zor bo'lardi. Juda ham sog'inib sizga. Bu joningizga bir og'izgina tilak bildirib qo'yinchi. Sog' bo'ling bu jon. Musofir yurtlarda ilohim Allohning panohida bo'lsinlar. Kim qolib ketdi? Hamma yedirdimi? Bo'lsa bo'lsa. Qani bo'lsa? Ana endi shu yerda qahramonimizga ham bitta yedirib qo'yinchi. Qani qo'limizga olamiz. Xursandsiz? Qancha?
qo'ying. Assalomu alaykum, yuragimga yaqinlarim. Xush keldinglar bizani xonadonimizga. Bugun mana Odinaning tug'ilgan kuni ekan, katta yigitlar bo'lsin, ota-onasi bizni orzu qilganday bo'lsin. Nufuzli joylarda o'qib, nufuzli joylarda ishlasin. Yaxshi qizlar bo'lsin. Bu qizim ko'p so'rala biladi. Qoriya qiz ham bo'ladi bu hali. Bu hozir ko'p bilan so'ralarni aytib beradi bizlarga. Ha, Odina. Hammaga rahmat, mana yetib keldim. Bir yarim yil uzoq vaqt. Mana qo'shnilarim, rahmat. Mana opam, mana katta opam. Hammalaringizga rahmat, hech kim bilmasdi. Sog' bo'linglar, katta yigitlar bo'lsin. Mana qizim ko'p narsalar biladi, ko'p aytib beradi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد رحمت إلهكم صالحة قزمز إلملي بلملي زيالي بلب hayotda o'z o'rnini topsin. Buni ixbolini, baxtini dada jonisi, ona jonisi qolaversa, eng yaxshi ko'radigan bu jonisi ko'rsin. Bobo jonlari ko'rsin. Ilohim, 100 yoshlarga kirsinlar. O'ylagan orzulari niyatga amalga olsin. Demak, shu yanalarimiz yangraydi. Bu jonimiz bilan birgalikda Odina bog'i davrimizda o'ylasin. Yeah.
Zindanın kullarım kaçtı. Allah ayırmasın. Her kudiler bayram olsun, her kudiler tuy olsun. Kutma genler, kutma genleriz de kütülme gen. Kütüken mihmalleriz gelsin. Kütülme gen de sürprizler kılın. Kalbleriz kuvançlar getirsin. Kızımızı ise yine tekrar aydamız. Sen hali olga yok, bak kız bularsan. Tülün ay bularsan, köpke gitersen. Muhammed ilinin çın melikesi. Sulu keleçe bularsan. Kelin bo'larsan, kelin qiz bo'lganida chimildiqlarga kirganida duo qilganlar, duo qilsinlar, bilaklari tolmasin. Demak, Odina bobo sizga bu joyni tabriklarni yetkaza bilgan bo'lsak, biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik. Chiroyli suralarni yodlashda davom eting. Bu joyni niyatlari katta, hali xudo xolasa soliha, qoriya, chiroyli otinoyi qizlardan bo'lasiz. İlimli, bilimli, ziyoli bo'lib, hayotda o'z o'rningizni toping. Kelajak o'qishlaringizga muvaffaqiyatlar, ulkan zafarlar tilaymiz. Demak, xayr tilaymiz. Omon bo'linglar. Ko'rganda ko'rishguncha. Yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin.